Do'stlar, bugun juda ko'p akalarim so'rashdi. Abdeskini o'limdan chiqqani bormi? Hamma vaksinasi bo'lgan. Birovga yaqin abdeskilar bormi degan do'stlarimiz uchun yangi video olyapmiz. 17-18 kun bo'lgan abdelarimizga 15 kunda vaksinasini olib bo'lgan sog'lom. Abdeski jo'jalarimiz kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Manzil Samarqand viloyati, Payariq tuman, Chelak shahar. Dastlabki xizmatlarimiz mavjud. Kam bo'lsa bitaydan chiqarib yuboramiz, ko'proq bo'lsa o'zimiz kelishgan holda xabar beramiz. Juda sog'lom, maşalloh. Allohga shukr, bugungi kungacha biron marta piqillab qolmadi, chikillab qolmadi. Juda yaxshi katta bo'lishyapti. Original abdellarimiz. Kimga qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana bu oyog'i qaynoq bo'lib qolibdi, lekin shunday ham mana harakat qilyapti, hayot uchun kurash. Mana 17 kun, 18 kundan beri shunaqa yashab kelyapti. Xudo xolasa bundan beri yashab ketadi inshaalloh. Judayam immunitet baquvvat hayvon ekan. Masalan, Andijon qora tovuqlarda har kuni mana shu 1000 ta, 1,5 mingtadan 2 ta, 3 ta o'lim chiqib tursa, bunda unaqa o'lim yo'q. Ablerni yaxshilab Andijon yomonlamoqchi emasman, prosta bor haqiqatga kelibman. Andijon qora tovuqlari ham juda yaxshi, lekin bu ablerga ancha immuniteti baquvvat ekan. Andijon qora tovuqlarga qaraganda. Har bir xonadonda 10-15 ta bo'lsa, har kim uyda ro'zg'orda tuxum bo'lib turadi. Tuxumlash bo'yicha chempion. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqa chiqishlaringiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.